Hamma assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hamda kanalimiz muxlislari. E'tiborlangan mana bugun biz vatanda qadrini bir oddiy bir tarzda ham ko'rsa bo'ladi. O'zbekistonda qadriga yetaylik, hurmatli vatandoshlar. Mana bugun men magazindan mana Rossiyadan necha kilo desam bo'ladi? 6 kilo 970 ekan. Kilosi 6 kilo hali tarvuz ekan. Shuni mana 487 rubl, ya'ni 500 rubl deyik. 5 rubl 65 ming so'm, 67 ming so'mga oldim. Mana mana shu kichkinagina tarvuz 6 kilo 7 kilo shuydan tarvuzdi. 67 ming so'mga oldim. O'zbekistonda bu tarvuz qancha turishini kommentariyada yozib qoldirasizlar. Videomizga albatta bitta like bosib kanalimizni rivoji uchun o'z hissalaringizni qo'shtirmaysizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana bir oddiy tarvuzda vatanni qadrini bilsak bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston serquyosh o'lka. Tarvuzlar chamanda shu tarvuz 10 ming so'm bo'lsa kerak O'zbekistonda. Bu yerda 65 ming so'm, 67 ming so'm, to 70 ming so'mgacha bo'lyapti. Bizni pulga albatta. E'tiborlaringiz uchun rahmat.